Она ее не наденет. Эта особа способна на все. Oyijon, Всех к oyijon. себе переманила. Katta bo'lsam, meni ham beshta xotinim bo'ladi. Никому нельзя Ha, доверять. ha, beshta xotiningiz nima ish qiladi, bolajonim? Что значит Birinchisi ovqat qiladi, ikkinchisi uy supuradi, uchinchisi esa ko'chalarga suv sepadi, to'rtinchisi esa oyog'ingizni bosadi, beshinchisi esa yelkangizni uqalab Я qo'yadi. Не ручаюсь за твою Bolajonim, жизнь. beshta xotiningiz bo'lsa, kech bo'lganda siz qaysi biri bilan uxlaysiz? Men hech qaysi bilan uxlamayman, oyijon, faqat siz bilan uxlayman. Voy, o'zim aylanib ketding, mani mehribon bolam. Ha, bolajonim, ha, siz man bilan uxlasangiz, ha, xotinlaringiz kim bilan uxlaydi? Dadam bilan uxlaydi. Ki mehribonim. Meni ham o'ylaydigan odam bor ekan. Точно, как я хотела. Bolani ko'ngliga qarshi chiqish bolani tarbiyasini buzadi.